2 kishilik Удачи firmadan original набор imiz keldi. Gulchalarni qaranglar chiroyliligini. Ikkita наличка простыня летний ko'rpasi bilan, yupqa ko'rpasi bilan. Yupqa ko'rpasi ichi xalafaydir. Sifati zo'r narsa. Mana yupqa ko'rpasini ichiga ko'rpa, одеяло solsa ham bo'ladi. Замок i bor. Bemalol ichiga ko'rpa, одеяло solib ishlataverasiz. Qishin yozinga bemalol ishlatsa bo'ladi. Простыня si qovumalik. Mana bunaqangi qovumalik, zo'r narsa. Materiali ХБ. Размер lar kattagina, divanni hamma tomonidan chiroyli osilib yopib turibdi. Bemalol заправка hisobida ham tozalab qo'ysangiz, divaningiz zo'r turadi. Ikkita наличка si, наличка si xuddi mana shunaqangi qovumalik, chekkalari varaqchalik. Sifati zo'r narsa. Do'konimizda bor hamma rangidan. Buni упаковка lari mana shunaqangi katta sumkada bo'ladi. To'ylarga, sarpalarga bemalol ko'tarib olib borishga ham rosa chiroyli narsa. Buni hop pushti rangidan bor, фиолетовый rangidan bor, салатовый, mana bu yerda havo rangidan ham ozroq kelgan. Asosan салатовый bilan mana shu pushti rangidan kelgan. Kimga kerak bo'lsa, do'konimizga kelaverasizlar, do'konimizda bor.